Karterli şlang bilan juda ham oson. Uzunligi 15 metr. Bizning şlangimiz 3 baravar kattalashish xususiyatiga ega. Materiali juda ham sifatli va beterim. Eng asosiysi qayrilib qolmaydi. Uchida 7 xil suv sepishga mo'ljallangan nasadkasi bor. Buyurtma berish uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda Zelenskiy Putinga qolgan kunlarni yerto'lada o'tkazishni va hojatxona o'rniga chelak ishlatishni tiladi. Erdo'g'on Mirziyoyevga tog elektrokarini sovg'a qilib yuboryapti. Qoraqalpog'istonlik ayol farzandlarini sotib yubordi. Rossiya va Tojikiston Afg'oniston chegarasida harbiy mashg'ulotlar boshladi. Toshkentdagi dom qishi qurilyaptimi? NATO Ukrainaga yordamni 2 baravar oshirishni rejalashtirmoqda. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Zelenskiy Putinga qolgan kunlarni yerto'lada o'tkazishni va hojatxona o'rniga chelak ishlatishni tiladi. Ukraina prezidenti bu haqda Chernihiv oblastining Yagitni qishlog'iga tashrifi chog'ida gapirdi. Union xabarlariga ko'ra, bu haqda Zelenskiy Chernihiv oblastining Yagitni qishlog'iga tashrifi chog'ida rus bosqinchilari 2022-yilning 3-martidan 30-martigacha 367 nafar tinch aholini antisanitariya sharoitida saqlagan maktab yerto'lasida aytdi. Bularni barchasini ko'rib, men Rossiya prezidentiga qolgan kunlarni yerto'lada o'tkazishni va hojatxona o'rniga chelak ishlatishni tilayman, dedi Zelenskiy. Ukraina rahbari armiyaning qarshi hujumi haqida ham fikr bildirdi. Rus askarlarida chiqib ketishga vaqti bor, aks holda ularni yo'q qilamiz, dedi u. Rus harbiylari Yagitni qishlog'idagi maktab yerto'lasida 2022-yil 3-martdan 30-martgacha 367 nafar tinch aholini antisanitariya sharoitida suv va ovqatsiz saqlagan. Garovga olinganlar orasida 50 nafar bola, jumladan bir necha go'dak ham bor edi. Ularning eng kichigi 1.5 oylik edi. 11 kishi g'ayri-insoniy sharoitlarga dosh berolmay vafot etgan. 10 nafari rus bosqinchilar tomonidan otib tashlangan. Harbiy bosqin natijasida Yagitni qishlog'idagi barcha 3 ta hovli zararlangan. Ulardan 16-tasi vayron bo'lgan. Bundan tashqari, kommunal mulk obyektlari, madaniyat uyi va vrachlik punkti vayron qilingan. Maktab binosiga katta zarar yetgan. Chernihiv oblasti harbiy boshqarmasi boshlig'i Vyacheslav Chaus so'zlariga ko'ra, o'tgan yil davomida davlat va viloyat byudjetidan mablag' ajratilishi, ko'ngillilar tufayli Latviya hukumat tomonidan qurilish materiallari va uylarni tiklash uchun mablag' ajratilgan. 100 dan ortiq uy ta'mirlangan. Elektron korset egilgan qaddi-qomatni, bukchaygan yelkalarni tiklash uchun haqqoniy ta'sir ko'rsatuvchi vosita. Ayollar va erkaklar uchun ideal. Uyda, ishda, o'qishda, dam olish maskanlarida ham bemalol foydalanish mumkin. Kiyim ichidan bilinmaydi, noqulaylik tug'dirmaydi. Razmeri standart, narxi 99 ming so'm. Buyurtma berish uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Qoraqalpog'istonlik ayol farzandlarini sotib yubordi. Qoraqalpog'istonlik ayol Qozog'istonda farzandlarini sotib yubordi. Bu haqda Sputnik Kazakhstan nashri xabar berdi. Bildirilishicha, ayol respublikaning Ural shahrida bola savdosida gumonlanib ushlangan. 2018-yilda u yangi tug'ilgan chaqaloqni Atirau viloyatilik er-xotinga bergan. 2022-yil dekabr oyida esa u 3 yoshli qizini urallik juftlikka 1 million tenge evaziga sotib yuborgan. Holat yuzasidan unga nisbatan Qozog'iston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-moddasi bo'yicha tergov harakatlari olib borilmoqda, deyiladi xabarda. Erdo'g'on Mirziyoyevga tog elektrokarini sovg'a qilib yuboryapti. Turkiyada ishlab chiqarilgan ilk milliy avtomobil tog elektrokari O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevga ham sovg'a qilinadi. Bu haqda Turkiya Prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on bugun 3-aprel kuni Anqarada o'ziga atalgan avtomobilni qabul qilib olish jarayonida jurnalistlar bilan suhbatda so'z ochdi. Avval xabar berganimizdek, Erdo'g'on mamlakatda ishlab chiqarilayotgan elektromobilning ilk sohibi bo'ldi va bugun Anqaradagi prezident qarorgohida birinchi xonim Emina Erdo'g'on T10X avtomobilini sinab ko'rdi. Sinovdan keyin jurnalistlar bilan muloqot qilgan Turkiya rahbari avtomobil Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyevga yuborilgani, tez orada O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga ham topshirilishini ma'lum qildi. Erdo'g'on jurnalistlarning Ozarbayjon prezidentiga avtomobil yuborildimi degan savolga quyidagicha javob berdi. Allaqachon yetkazildi, bugun topshirishadi. Uning rangi qizil edi, chunki Ilhom Aliyev shunisidan xohladi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev
Mirziyoyevga ham yuboriladi. Ma'lumot uchun elektromobil narxi 1 million 55 ming lira, uzoq masofali modeli esa 1 million 215 ming lirani tashkil qiladi. Elektromobil 218 ot kuchiga ega bo'lib, ikki xil batareya varianti bilan 314 va 523 km masofani bosib o'tishi mumkin. Batareyalar 28 daqiqadan kamroq vaqt ichida 20 dan 80%gacha quvvatlanishi mumkin. Shuningdek, elektromobilning ikkinchi versiyasi joriy yilning oktyabr oyida taqdim etilishi aytilmoqda. Eslatib o'tamiz, avvalroq O'zbekistonda ham Xitoyning BYD elektromobillarini ishlab chiqarish yo'lga qo'yilishi haqida xabar berilgandi. Finlandiya rasman NATO'ga a'zo bo'ldi. Finlandiya tashqi ishlar vaziri mamlakatning NATO'ga kirish haqidagi hujjatni imzoladi. Toshkentdagi dom qishi qurilyaptimi? Ijtimoiy tarmoqlarda poytaxt Toshkentning Shayxontohur tumanidagi Islom Karimov va Bunyodkor ko'chalari kesishuvida joylashgan qurilish obyektining tepa qismi qishi qurilayotgani aks etgan videolar tarqaldi. Holat yuzasidan Qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi vazirligi munosabat bildirdi. Unga ko'ra, ushbu obyekt zamonaviy arxitektura namunasi sifatida o'ziga xos dizayn asosida loyihalashtirilgan bo'lib, bu bino konstruktiv elementlarida kamchiliklar borligini anglatmaydi. Obyektni qurilish ishlari belgilangan talab va me'yorlar asosida amalga oshirilmoqda. Xususan tasdiqlangan loyiha hujjatlarining temir-beton konstruksiyalar bo'limining yechimlariga asosan 23 qavatdan 26 qavatgacha K4 va K5 quyma temir-beton ustunlari egilgan holda loyihalashtirilgan hamda bu qurilish me'yorlari va qoidalariga asosan bajarilgan. Shuningdek, ishchi loyiha hujjatlari mahalliy MTJ tomonidan ishlab chiqilgandan so'ng zilzilabardosh qurilishning ilmiy tadqiqot va loyiha markazi antiseismik MTJ tomonidan ushbu hudud seismikasiga yondashgan holda tekshirilgan va 2021 yil 16 martda bu borada ham ijobiy xulosa olingan. NATO Ukrainaga yordamni 2 baravar oshirishni rejalashtirmoqda. NATOga a'zo davlatlarning tashqi ishlar vazirlari Ukrainaga yiliga 250 million yevroga teng bo'lgan keng qamrovli yordam paketini 2 barobarga oshirish masalasini ko'rib chiqadi. Bu haqda 4 aprel kuni Financial Times o'z manbalariga tayanib xabar berdi. Germaniya ushbu keng qamrovli paket doirasida qo'shimcha 40 million yevro ajratgan bo'lsa, Niderlandiya 3 aprelda o'z hissasini 75 million yevroga oshirib 100 million yevroga yetkazgan. Boshqa ishtirokchi davlatlar, jumladan Buyuk Britaniya ham moliyalashtirishni ko'paytirishga tayyor ekanini bildirgan. Manbaga ko'ra, moliyaviy majburiyatlarni 500 million yevroga oshirish Ukrainaning NATOga kirishi bo'yicha qaror qabul qilinmagani evaziga amalga oshiriladi. Kiyev 2022 yil sentyabrida a'zolik uchun ariza bergan, biroq alyans bunga javoban hech qanday rasmiy qadam tashlamagan. Aytilishicha, alyans Kiyevning arizasini kelajakda ma'qullash niyatini isbotlash uchun bor kuchini sarflaydi. Tashqi ishlar doiralari rahbarlari yig'ilishda ham Ukrainaning ittifoqqa qo'shilishi mumkin bo'lgan yo'llar yoki Ukrainaga moliyaviy yordam paketidan tashqari a'zolik muqobillari muhokama qilinadi. NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg esa Ukrainaning alyansga kirishi mumkinligi haqidagi savolga javob berar ekan, aniq sanani ayta olmasligini ta'kidlagan. Biroq u NATO Ukrainaga misli ko'rilmagan darajada ko'mak berayotganini aytib o'tgan. Ma'lumot o'rnida, Ukraina uchun keng qamrovli yordam paketi 2016 yilda NATO tomonidan tashkil etilgan. Ushbu yordam paketining bir qismi sifatida alyans Kiyevga xavfsiz aloqa, kiber mudofa, yoqilg'i, tibbiy buyumlar, shaxsiy qurol-yarog'larni himoya qilish, minaviy, kimyoviy va biologik tahdidlar, uchuvchisiz havo qurilmalarining jangovar harakatlariga qarshi kurashish uchun portativ tizimlarni o'z ichiga olgan yordamlarni ko'rsatib keladi. O'limga olib keladigan qurollar esa davlatlar tomonidan ikki tomonlama yoki ko'p tomonlama shaklda yetkazib beriladi. Eslatib o'tamiz, oldinroq NATOga a'zo davlatlar Ukrainada urush boshlangandan beri Kiyevga 65 milliard yevrolik qurol-yarog' yetkazib bergani e'lon qilingandi. Rossiya va Tojikiston Afg'oniston chegarasida harbiy mashg'ulotlar boshladi. Rossiya va Tojikiston Afg'oniston bilan chegarada joylashgan Tojikistonning Harb maydon poligonida qo'shma mashg'ulotlarni boshladi. Bu haqda TASS xabar berdi. Qayd etilishicha, qo'shma amaliy harakatlar Rossiya va Tojikistonning noqonuniy guruhlarini yo'q qilish bo'yicha qo'shma operatsiyaga tayyorgarlik ko'rish va o'tkazish, bo'linmalarni boshqarish kabi bosqichlarni o'z ichiga oladi. Markaziy harbiy okrugning ma'lum qilishicha, mashg'ulotlar 7 aprelga qadar davom etadi.
Ta'kidlash joizki, mazkur harakatlar shu turdagi birinchi mashg'ulot emas. 2022 yilda Rossiyaning Tojikistondagi 201 harbiy bazasida bo'linma qo'mondoni polkovnik Andrey Marushkin 50 dan ortiq turli mashg'ulotlar o'tkazilganini ma'lum qilgan. Rossiyaning Dushanbedagi elchisi Semyon Grigorov esa o'tgan yilning noyabr oyida mintaqada keskinlik kuchayganligi sababli Rossiya va Tojikiston umumiy havo hujumidan mudofaa tizimini yaratayotganini aytgan. Donetskda bolalar majburan evakuatsiya qilindi. Ukraina hukumati Kiyev nazorati ostidagi Donetsk xalqaro respublikasi hududida joylashgan Slavyanskdan bolalarni majburan evakuatsiya qilishga qaror qildi. Bu haqda Ukrinform agentligi xabar berdi. Unga ko'ra, shahar harbiy fuqarolik ma'muriyati vasiylik va homiylikdagi bolalarni hududdan majburan olib chiqish kerak degan qarorga kelgan. Shu bilan birga vasiylar Donetsk viloyatini imkon qadar tezroq tark etishlari kerak va rad etilgan taqdirda ular vasiylik yoki homiylik majburiyatlaridan mahrum bo'ladi hamda bolalar majburan evakuatsiya qilinadi. Ukrinform xabariga ko'ra, Slavyanskda yetim yoki ota-onalik huquqidan mahrum etilgan bolalarni tarbiyalayotgan 23 ta oila mavjud.